Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Savol beribdilar, Azerbayjonlik shiya bilan bir muslima ahli sunna va jamoadan bo'lgan go'yoki bir ayol qiz turmush qurgan ekan, uni shiyaligini bilmagan. Endi bu qiz ajralib taloqsiz ham boshqaga tegib ketaverishligi joizmi degandek savol berilyapti. Haqiqatda agar bu erkak shiya e'tiqodida bo'lsa, bu musulmon deyilmaydi. Biz buni aslida shiyalar musulmonmi degan guruhda javobni berdik. Haqiqiy shiya e'tiqodidagi inson bo'lsa musulmon sanalmaydi. Ammo bir inson o'zi shiyaman desa, lekin shiyaligi nimaligini bilmasa, ya'ni hech qanday shiyalik amallarini, e'tiqodlarini qilmasa, masalan, sahobalarni ba'zisini so'kmaydi yoki Ali radhiyallohu an Hasan Husayn haqlarida g'ulu ketmaydi, Oysha onamiz Abu Bakr Umarlarda radhiyallohu anhum so'kmaydi, Muaviya radhiyallohu anhum so'kmaydi. Hamma narsasi, masalan, namoz o'qishlari ham biz bilan bir xil namoz o'qiydi. Lekin men shiyaman deydi, xolos, quruq nomida. Bu bilan bu inson kofir bo'lib qolmaydi. Quruq ism bilan. Agar shu darajada to'g'ri bo'lsa, bunda demak boshqa bir holat bo'ladi bu. Aytaylik, bu odam haqiqiy shiya bo'lsa, ana endi bu erkak bilan bu ayol o'rtasida o'z-o'zidan nikoh bo'lmaydi. Chunki Alloh taolo oyatda la hunna halul lahum va lahum yahilluna lahunna degan. Muslimalar kofirlar kofir erkaklarga halol emas va u kofir erkaklar ham muslimalarga halol emas. Shiya bo'lsa, inson haqiqiy shiya bo'lsa dindan chiqadi dedik. Demak, musulmon unga halol bo'lmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldiga hijrat qilib kelgan ayollar haqida tushgan mana shu oyat. Makkada erlar bo'lgan, mushrik kofir erlar bo'lgan. Ular hijrat qilib kelgan, taloq ham so'ramagan erlardan, hijrat qilib qochib olgan. Shunda ularning erlari talab qilib kelgan, xotinlarimizni beringlar deb. Alloh oyat nozil qildi shunda. Ularni kofirlarga qaytarib bermanglar dedi. Falatarjuhuna ilal kuffar dedi. Va atuhum ma anfaqu, kerak bo'lsa ular bergan narsalarini, nafaqalarini berib yuboringlar, ya'ni mahri bormi, boshqasimi, berib yuboringlar eriga dedi. Lekin qaytarmanglar ayollari dedi. Shunga binoan mana bu musulmon ayol ham shiyaga tegan bo'lsa, uni eriga qaytarilmaydi. O'rtada nikoh yo'q ham o'zi, taloq olishligi ham shart emas. Xo'p, endi shu chiqa sol boshqasiga tegib ketaveradimi, yo'q? Idda degan gap bor. Bu erkaklikdan chiqqan kundan boshlab idda hisoblaydi. Homilasi bo'lsa homilasini tutqunicha, homilasi bo'lmasa hayz ko'radigan ayol bo'lsa 3 hayz o'tkunicha. Shundan keyin mana bu ayol boshqaga tegishligiga joiz bo'ladi. Alloh a'lam.